الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عزيز مجاهد أكوكي برادرلر نوبتك إسلتما بو أمبرنج إسلتما بولب الله تعالى من أبو آيات در يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم أي إيمان كالترجلر Agar sizlar Allohga yordam beradigan bo'lsanglar, Alloh sizlarga yordam beradi va qadamlaringni sobit qadam qiladi degan. Mana bu oyatni Shayx Abu Bayda Al-Maqdisi 11-chi eslatma qilib keltiryapti. Xo'p, mana bu oyatni sharhida Imom Sa'di aytadiki, mana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo mu'minlarni o'zini dinini qoyim qilishlikka buyuryapti. Ya'ni mana bu oyatda Alloh taolo ey iymon keltirganlar, Allohga yordam beringlar degandan murod deyapti. Buni sharhi Allohni diniga yordam beringlar degani deyapti. Alloh subhanahu va taolo bizdan behojatdir. Allohu somat, Alloh behojatdir. Alloh bandalarning yordamiga hech qanday ehtiyoji yo'q. Lekin Alloh subhanahu va taolo Shayxul Islom Ibn Taymiya aytganidek, siz bilan bizning qo'limiz bilan kofirlarni qatl etishlikni, siz bilan bizning qo'limiz bilan islom dinini oliy bo'lishligini Alloh xohlaydi dedi. Ya'ni imtihon uchun Alloh o'zi aslan zotan Alloh taolo qodir edi. Alloh taolo o'zi dinini bir soniyada olib qo'yishi ham qodir edi, bir soniyada butun kofirlarni yo'q qorishiga ham qodir edi. Lekin Alloh taolo mana shu diniga siz bilan biz yordam berishimiz xohladi Alloh taolo. Ya'ni bu imtihon bu. Ya'ni qanchalik biz mana shu imtihondan o'tamiz? Kim qanchalik mana shu Alloh taolo diniga yordam beradi? Alloh subhanahu va taolo mana aytayaptiki, agar Allohga yordam bersanglar, ya'ni Alloh diniga yordam bersanglar, mana shunda Alloh sizlarga nusrat beradi deyapti. Mana shunda qadamlar sobit qadam qiladi deyapti. Ya'ni mana bu oyatda Alloh subhanahu va taolo mu'minlar Imom Sa'd aytgandaqa diniga yordam berishlikka buyuryapti va unga da'vat qilishlikka, haqqiy da'vat qilishlikka, islom diniga xiyonat qilmagan holatda da'vat qilishlikka buyuryapti va mana shu islom dinini dushmanlariga qarshi jihod qilishlikka va mana shu islom dinini butun dunyoda oliy qilishlik uchun kecha kunduz harakat qilishlikka Alloh taolo buyuryapti. Ansonlik qilishlikka Alloh taolo buyuryapti. Agar mana shu narsani qilsa deyapti, keyin Alloh nusrat beradi deyapti. Demak, mana bu oyatda Xudoyo bizga qachon nusrat keladi deganlarga javob bor. Qachon bizga nusrat keladi, qachon bizga yorug' kunlar kelar ekan deb qancha musulmonlardan eshitasiz hozir. Demak, ularga mana shu oyat javob bo'ladi ularga. Avval siz demak Alloh taologa yordam bering, Alloh diniga, keyin sizga Alloh tomonidan yordam kelar ekan. Alloh taolo tarafdan nusrat kelar ekan. Biz Allohning diniga yordamchi bo'ladigan bo'lsak. Va mana shunda keyin Alloh taolo qadamlaringizni sobit qadam qiladi dedi. Lekin Alloh taoloning diniga umuman yordam bermasak, dinni g'amini qilmasak, faqat qorin g'ami bo'lsa, faqat dunyo g'ami bo'ladigan bo'lsa-yu, bo'lib turib yana Allohdan nusrat kutadigan bo'lsa, unda kelmas ekan. Avval Alloh diniga yordam beramiz ekan, keyin Alloh tomonidan nusrat kelar ekan. Shuning uchun mana payg'ambar alayhisalom bo'lsin, sahobalar bo'lsin, ular faqatgina ular duoga cheklanmaganlar ular. Ular ana shu jang maydonlariga chiqqanlar, jang maydonlarida mana Badr janglarida ana shu yerda turib duo qilgan payg'ambar alayhisalom. Ya'ni u kishi uyda ichida turib duo qilsa ham bo'lardilar. Ya'ni Madinadan turib Allohim halok qilgin dushmanni demagan, balki ana shu kishi jangga chiqqanlar. Faqatgina duoga cheklanmaganlar. Shuning uchun biz bugungi kundagi birodarlarga eslatamizki, mana shu ko'p ba'zi birodarlarni ko'rasizki, ko'plagan musulmonlar mana shu holatga kelib qolgan. Hattoki mana shu bizning muqaddas yerlarimiz Makka Madinadan boshlab, endi butun dunyoni ko'p yerlarda ko'rsangiz, ana shu haqdaman deb turgan musulmonlarda ko'pi duoga cheklanib qolgan. Ya'ni ular masalan Falastinda haqqiy duo qiladi, Chechenistonda haqqiy duo qiladi. Endi yaxshilarini nazar tutyapman. Shuni qilmaydiganlar ham ko'p bo'lsa, endi qiladigan imomlar hamda shu g'ami bor qiladi. Yig'la duo qiladi, shunga cheklanadi xolos. Unday bo'lmaydi. Ya'ni faqat yig'la duo qilish so'ziga cheklansa kelmasiga nusrat, balki amalan dinga nusrat berishi kerak ekan. Va ana shu harakat qilib turgan Alloh taolaga duo qilar ekansiz. Qandayki payg'ambar islom qilgandaqa. Badr jangida mana duo qildilar. Xuddi shunga o'xshagan, demak, Alloh taolaga avval diniga yordam berishi kerak. Faqat u duo do'ziga cheklanib, Allohim fathi bering deb tursa bo'lmas ekan. Yo'inki mana ba'zi o'zbeklarni ko'rasizki, mana o'zimiz O'zbekistondan qancha qiynalib chiqib ketganlar, mana Amerikaga ketgan, boshqa yerlarga ketgan, ana shu yerdan turib duo qilib turadi, Allohim deb nusrat bergin, biz vataniga qaytaylik deb o'qib turadiganlar bor. Unaqada quru nusrat, o'zidan-o'zi nusrat kelmas ekan. Kishi Allohning diniga yordam bermasa, unga nusrat kelmas ekan. Allohni diniga yordam berarkansiz, Allohdan nusrat keladi va qadamingizni Alloh taolo sobit qadam qilib va dushman qarshisida. Haqda gapiradigan, haqda turadigan rijol qiladi Alloh taolo sizni. Mana shuni sobit qadam qiladiki, dushmanni qarshisida sizni qaltiramaydigan qilib qo'yadi Alloh taolo. Demak, ana shu
Allah dini gördüm bir şey diye vazge. İmam Sa'di yine dedi ki Allah nusrat beri yaptı. Kademini sabit kadem kıladı. Yine de yaptı. Allah Ta'ala dedi hakki sabır nimetlerini beradı. Kalbizge hatır camini beradı. Sabatı beradı de yaptı. Cismanenem, imanenem, heme taraflama Allah Ta'ala azıqa beradı de yaptı. Manevi azıqalar için Allah Ta'ala beradı ki siz de yaptı. Her tamamlama bir yetuk sabatlı bir kişi gelinezsiz de yaptı. Şunun için Allah Ta'ala dini gördüm birilik. Mana shu o'rinda yana eslataman ki, biz mana bu dunyoda Alloh taolo bizga xazinaxona qilib qo'ydi, oxirat xazinasi qilib qo'ydi. Mana bu dunyo oxirat xazinasidir. Xuddi misoliki bir podshoh o'xshataman-ki, bir podshoh masalan bir odamlarni bir xazinaxonaga kiritadi, 10 daqiqa vaqt beradi. 10 daqiqa vaqt beradi. Shu 10 daqiqani ichida xohlagan narsani ol deyapti. U xazinaxonaning ichida hamma narsa bor. Xohlagancha ol deyapti. Sizga imkoniyat berildi. Xohlaysiz siz ana shu yerda ozgina lekin ko'p qiymatli masalan, brilliantga o'xshagan narsalarni oling. O'zi ozgina taroz yengil o'tiradi, lekin qiymat baho. Xohlaysiz og'ir narsani oling. Og'ir narsani oling, lekin hech qancha o'tirmaydi. Endi shunga o'xshagan, masalan, divanni ko'tarib chiqsangiz, og'ir narsa divan, lekin hech qancha pul bo'lmaydi, tillani narxi bo'lmaydi-ku. Ya'ni shu xazinaxonada xohlaganingizda, xohlaysiz, olayotganlar dursa kulib o'tir vaqtingiz o'tkazing. Voy, aro mana qolyapti, voy, mana qa, voy, ishdan yirtilib ketgan ot tillani olyapti, voy, mana deb o'tiring, o'tiring. 10 daqiqa vaqt berilgan podshoh tomonidan. 10 daqiqadan keyin 1 soniya ham sizga qo'shilmaydi. Sizni chiqarilasizda, sizdan keyingi boshqa guruhlar kirib keladi, navbatdagilar kirib keladi. Shunga o'xshagan bu odam alayhissalomdan beri mana bu dunyoda xazinaxonasiga Alloh subhanahu va taolo o'ziga ibodat qilishi uchun, diniga yordam berishi uchun insonlarni yaratgan. Mana shunda kimdaki mana shunga harakat qilsa, ajrlarni olib qo'ygan, ochkosini ko'paytirib olgan oxiratga, endi qilmaganlar qilmagan. Lekin vaqti tugagandan keyin Alloh taolo chiqarib yuborgan bu dunyodan. Qaytib qaytmagan. Bironta odam bu dunyoga qaytmagan. Odam alayhissalom davridan beri milliard odam o'tgan, birontasi qaytgan emas. Ana shuncha siz bilan bizga ham hozir vaqt o'tyapti, soniya o'tyapti. Ya'ni foydalanib qolishingiz kerak. Xohlang mana ko'p zikr qiling, xohlang dinga xizmat qiling, xohlang mana ochib, mana jihodiy jamoatlarda yurpiz mana alhamdulillah, qo'lingizdan kelgan hamma imkoniyatingizni qiling. Kim qaysi sohada bo'lsa o'zining sohasini ishlatsin. Kecha ham kunuz ham ishling, sizga ochko yozilyapti, oxiratga yozilyapti, ajr yozilyapti. Olyapsiz. Xohlang jim o'tkazing. Hech qanaqa xizmat qilmasdan o'tkazing, farqi yo'q. Bundan ham o'taveradi hayot va tugadi. Alloh taolo belgilagan vaqt tugadi, xazinadan chiqasiz. Endi o'rningizga boshqa qavmda Alloh taolo keladi. Shuning uchun birodarlar, Alloh diniga yordam berib qolaylik. Alloh diniga kecha kunduz xizmat qilib qolaylikki, qo'limizdan kelgan hamma xizmatni qilib qolaylik. Qizg'onaylik boshqa odamlar qilib ketishidan. Men qilay, men qilay deb hamma talashib qolishi kerakki, zero oxiratda jannatda deyapti. Ya'ni bitta masalan, bir marta subhanallohni ko'p aytgan bo'lsa, subhanalloh bitta kam aytgan odam 100 ta aytdi, bittasi 100 bitta aytdi. Ikkalasiniki deyapti, ko'zga tashlanadigan darajada farq bo'ladi deyapti. Chunki Alloh adolatli zot. Bir xil bermaydi deyapti. Hammaniki qilgan xizmatiga ko'ra har xil bo'ladi. Shuning imtihon. Shuning uchun Alloh diniga bu dunyoda yordam berib qolaylik. Aslan bu islom dini bizga ehtiyoji yo'q. Bizga ehtiyojimiz bor. Bu yerda endi Alloh taolosi shunaqa imtihonni uchun aytyapti mana bu gaplarni. Ya'ni biz sizdan bu din oliy bo'lib kelgan, bundan keyin ham oliy bo'ladi. Faqat o'zimizga ajrishib qolaylik. Alloh diniga hamma o'zining qo'lidan kelgan narsasini yordam bersin. Iqtisoddagi odamlar iqtisod bilan Alloh diniga yordam bersin. Mana shu masalan kimdir jihodi bilan yordam bersin, kimdir masalan shu ilm olib turib, ilmini xizmat qilsangiz, u bilan yordam bersin. Mana shu mujohidlarga ham qo'lidan kelgan hamma taraflama yordam bersin. Hamma mana shu dinga o'zining qo'lidan kelgan narsa bilan yordam bersin. Alloh taolo diniga hamma yordam beradi desa, albatta Alloh taolo nusrat beradi bizlarga. Keyingi endi yana muhim eslatmalardan 12-si va amruhum shuro baynahum dedi. Ya'ni ularda ishlari o'zaro mashvara bilan bo'ladi. Ya'ni bu yana mujohidlarga muhim eslatmalardan 12-chi eslatma bu mashvara bo'ladi. Bilingki, shura bu büyük fazilatli ishlardan bo'lib, bu butun aql egalarini bu fazilatlari bo'lgan. Nafaqat bu musulmonlar, balki umuman hakim insonlar tarixda o'tgan har bir aql egalari, hattoki islom diniga bo'lmagan insonlarda ham hattoki bunga ittifoq qilishgan. Buni hikmatdan ekanligiga mashvarani. Ya'ni bu mashvara degani bu shuni maslahat degani. Biz o'zbek tilida aytadigan maslahat qilib, endi kelib bir mashvara qilib, odamlarning fikrlarini olib, mana shu maslahat bilan ish qilishlik. Bu bilingki, kitob bilan ham, sunnat bilan ham mashrudir. Qur'on sunnat bo'yicha ham mashrudir. Alloh subhanahu va taolo mashvarani shuncha qadrini baland qildiki, Alloh taolo iymon bilan namozni qatorda zikr qildi. Alloh taolo aytdiki, "Vallazina istajabu li robbihim aqomus solata va amruhum shura baynahum." Robbilariga ijobat qilgan, ya'ni iymon keltirgan va namozlarni qoyim qilgan va ularda o'zaro ishlari shuro bo'lgan deb turib Alloh taolo maqtab o'tgan mu'minlarni. Ya'ni iymon keltirgan
ikinci sıfatı namaz okuyan, üçüncüsü ularda işi şura bilan bo'ladi, maslahat bilan bo'ladi, mashvara bilan bo'ladi deb Alloh taolo maqtagan. Mana bu oyat sharhida Imom Qurtubiy aytadiki, mana bu oyat deyapti, iymon bilan namozni qatorda zikr qilinishligi shoroni deyapti. Uni fazilatiga bu dalolat qiladi. Va uni deyapti, musulmonlar mana shunisini qilish kerak ekanligiga, lozim ekanligiga dalolat qiladi deydi. Imom Tartushi aytadiki, hakim insonlar deyapti, mashvarani, shoroni shunday sanaydilarki, u mamlakatda asosi. Yani bir davlat kurishligi uchun bu asos bu narsa va saltanatni bir ustuni hisoblanadi. Va bunga boshliq ham, nafarlar ham bunga ehtiyoj sezadi. Albatta bir davlat chiroylik uzoqqa davom etishligi uchun yoki mana shunday hozir biz soddaroq nima qilib aytsak, shu islomiy davlat harakat qilayotgan mana bu islomiy jihodiy jamoatlar ham davom etishligi uchun albatta shoraga ehtiyoji bor. Maslahat bilan qilish kerak bo'ladi. Va ogoh bo'lingki, maslahatni 5 ta katta foydasi bor. Bu ulamolar zikr qilib o'tadi, 5 ta katta foydasi bor ekan maslahatni. Maslahatni ish qilsa. Ya'ni maslahatni endi kimlar o'zi qiladi desa, maslahatni birinchi o'rinda masalan agar xalifa bo'lsa, xalifa ham qiladi, amir mu'minlar ham qiladi. Ya'ni birinchi o'rinda xalifalar, amirlar qilsa, ya'ni shu bilan birgalikda masalan biror bir insonlarga mas'uliyat berilgan bo'lsa, o'zini qo'l har bir odam o'zini qo'l ostidagi nafarlar bilan qilsa kifoya. Hamma o'zini sohasi bo'yicha qiladi. Chunki har bir odam o'zini ostidagilar bilan qo'l ostidagilar bilan qilishi kerak. Masalan, endi xalifa ham deyapti bu yerda, nima aytadi bu ulamo aytadi, xalifa inson yoki amirul mu'minin bo'lsa, yoki mana kichik bir ozlik paytda endi xilofat ham yo'q, bu vaqtda islomiy jihodiy jamoatlar bo'ladigan bo'lsa, uni amirlari ham deyapti, qilish kerak maslahat deyapti, har bir sohadagi odamlar bilan deyapti. Masalan, deyapti, ilmiy ishga duch keladigan bo'lsa amir deyapti, kim bilan maslahat qilish kerak? Ulamolar bilan, ahli ilmlar bilan deyapti. Agar endi u deyapti, harbiy ishlar bilan bo'lsa, harbiylar bilan, qo'mondonlar bilan maslahat qilish kerak bo'ladi. Agar yana boshqa ishga oid bo'lsa, ana shu ishda egalari bilan, masalan, tibbiyot bo'lsa, tabiblar bilan, o'zining egalari bilan maslahat qilish kerak bo'ladi. Va yana har bir mas'uliyatli odamlar ham o'zini xolosli nafarlar bilan maslahat qo'ygani yaxshi bo'ladi deyapti. Va mana shu maslahatni qiladigan bo'lsa, 5 ta foyda bor ekan. Amirga ham yana boshqa oddiy ishlardagi mas'ul odamlarga ham. Birinchisi deyapti, ko'pincha deyapti, to'g'rini topadi deyapti. Mashvara bilan qiladigan bo'lsa biror ishda ko'pincha u ish to'g'ri bo'lib chiqadi deyapti. Chunki bitta kalla baribir rosa aqlliman desiz ham bir tarafni o'ylasiz, qaysidir tarafini o'ylamay qolishingiz mumkin. Lekin ko'pchilik bilan uni mashvara qiladigan bo'lsa, odatda 100-90% to'g'ri chiqar ekan u narsa. Kamdan kam adashilar ekan. Lekin bitta odam o'zi fikr qilsa deyapti, har qancha aqlli bo'lsa ham albatta adashadi, chunki u inson deyapti. Uniki kamroq to'g'ri topsa ko'proq adashishi aniqroq deyapti. Ikkinchisi aql u bilan ziyodalashadi deyapti. Va hukm olishliklar, mana shu hukmlardan, ya'ni oyat hadislardan to'g'ri tushunishlik, mana shu narsalarda deyapti, uni fikrlari ochiladi deyapti. Shu hayotiy tajribalardan, ya'ni boshqa insonlardan tajribalardan foydalanadida fikrlari ochiladi deyapti. Ya'ni o'rtaga hamma o'zining fikrini tashlaydi, fikrlari ochiladi, aqllar ziyoda bo'ladi deyapti. Ikkinchi foydasi bu. Uchinchisi, mashvara qilgan odam hech qachon nadomat qilmaydi deyapti. To'rtinchisi, agar deyapti, mashvaraga shu amir odam yo biror bir mas'ul odam mashvara tashlasa, qolostidagilarga, yonidagilarga, shoradagilarga to'g'ri topqasa, maqtovga sazovor bo'ladi deyapti. Mana o'zi hamma uni maqtaydi deyapti. Agar xato qilsa deyapti, uzri qabul bo'ladi deyapti. Chunki o'rtaga tashaganda deyapti. Hijrat bo'lmaysiz. Maslahatsiz ish qo'ysangiz, o'zingizga hijrat bo'lib qolasiz. Maslahat bilan ish qiladigan bo'lsangiz, nima bo'ladi? Ertaga shu xato qilsangiz ham sizni hech kim ma'lumot qila olmaydi, chunki o'rtaga tashlagansiz bu narsani. 5-inchisi mashvara bu rahmat va barakat. Buni Umar ibn Abdulaziz aytgan ekan, buyuk xalifalardan bo'lgan bu kishi, mashvara bilinglarki, bu rahmatni eshigi degan ekan va barakani kaliti degan ekan. Ya'ni albatta doim maslahat bilan ish qilinglar deb bu kishi shunday tavsiya qilgan ekanlar. Ya'ni ogoh bo'linglarki, ya'ni mashvaraga oid ba'zi narsalarni aytib o'tamiz. Mashvarani ahli ilmlar ba'zilari vojib darajaga olib chiqqan ekan, vojib degan ekan. Hatto qilmasa gunohkor bo'ladi imom degan ekan. Vojib. Ba'zilari mustahab degan ekan. Har holda ikkalasinikini jamlaganingizda ham qilishlik bu mashru bu. Kitob sunnatda bor narsa, qilishlik afzalligida shak shubha yo'q. Xo'p, yana bir narsani bu yerda eslatib o'tish kerakki, Imom Qurtubiy bir gapni aytadiki, mashvara dedi, bilingki dedi, payg'ambar aslo mashvara hech qachon Alloh taolo tomonidan ochiq bo'lgan oyatlar haqida mashvara qilmagan dedi. Yoki hadislar haqida mashvara qilmagan. Ya'ni diniy ishda ochiq oydin kelgan oyat, hadis, nasda mashvara qilinmaydi. Namoz o'qiymizmi, o'qimaymizmi? Unga mashvara qilinmaydi. Jihod qilamizmi, qilmaymizmi? Unga mashvara qilinmaydi. Jihod qilishlik farz ayn, faqat jihod qayerga qilamiz, qana taktikada qilamiz. Bu mashvara qilinadi.
Şurali farzlarda unaqa ochiq hadislarda u mashvara qilinmaydi hukmlarda. Balki u fikrlarda maslahat qilinadi. Ya'ni ijtihod o'rinlarida maslahat qilinadi. Shu Qur'on sunnatdan tashqari bo'lgan ishlarda dunyoviy masalalarda maslahat qilinadi. Tushunali farzlarda sunnatlarda maslahat qilib o'tirilmaydi. Mana shu o'rinda mashvaraga oid bir qancha tanbehlar berib o'tamiz. Birinchi tanbeh mashvarani so'layotgan odam deyapti. Mashvara o'z qo'l ostidagi nafarlariga mashvara tashlayotgan odam deyapti. Imom odam, amir odam yoki biror bir mas'ul odam deyapti. Hammaning fikrini eshitadi deyapti, lekin oxirida o'zining fikrini aytadi deyapti va uning fikri maqbul bo'ladi deyapti. Tushunali? Hammaga fikr soladi. Amir odam hammaning fikrlarini masalan eshitadi-da, hamma fikrlarini eshitadi. Keyin oxirida bir qaror bo'lish kerakki, qaror amirlikka qaror hisoblanadi. Garchi hamma qarshi chiqsa ham. Mashvarani solishlik bu unga lozim, soladi, lekin qaror baribir amirlikka bo'ladi. Tushunali? Endi hammaniki bo'lmaydi. Bo'lmasa, ixtiloflar ko'payadi. Hamma bitta odamniki bo'lishi kerak, hamma har fikr bersa, bo'lmay qoladi, amirlikka qaytadi baribir. Lekin bundan mashvara narsa, u nima bo'layapti? Amir maslahat solishi kerak bo'layapti. Lekin ularkin hammasiniki olish shart degani emas u. Ikkinchisi yana mashvaradan amir odam deyapti, hammani yig'ish shart emas. Hammani yig'ish shart emas. Hamma odam mashvarat bo'lish shart degani emas u. Ana shu aytib o'tganimizdagi kerakli odam ana shu sohaga oid bo'lgan odamlar chaqirsa kifoya. Yo'inki deyapti, ana shu insonlar o'zi bilgan yoki o'sha jamoatda o'zi shoro bo'ladi. Masalan, jamoatlar, islomiy jamoatlarda shorolar bo'lsa, shu shoro a'zolari o'zi qilgan shu shorasi kifoya deyapti. Buni hamma bilishi shart emas. Hamma erkaklar, hamma ayollar bilishini shart emas deyapti. Ya'ni ana shu shoro ahli qilsa o'shanasi ham kifoya deyapti. Hatto ba'zi o'rinda deyapti, amir odam o'ziga xalq qo'ysa ham bo'ladi deyapti. Tushunli o'rinlar bo'ladi deyapti. Shunchalik bo'ladi. Hatto shohrodan ham yashiradigan o'rinlar bo'ladi. Agar shunda haqiqatda islom uchun foyda bo'lsa deyapti, shunisini qilib tursa bo'ladi. Qandayki payg'ambar aslom qilganda qadayapti. Hech kimga aytmasdan ba'zi bir sahobalarni jangga jo'natganlar ham bo'lgan deyapti. Ba'zi bir sahobalar shunday qilganki, uni e'lon ham qilmagan. Hech kimga maslahat ham olmagan deyapti. Shunday o'rinlar ham bo'lib qoladi deyapti. Keyin yana navbatdagi eslatma bilan 3-chi eslatma bu. Maslahatda amir odamga lozim bo'ladiki, farqlamaslik, yoshi katta kichinalar farqlamaslik. Yosh bo'lsa ham, agar aqlli, hikmatli, ilmli bo'lsa, ulardan ham chaqira oladi mashvarasiga deyapti. Bu yosh bola, bu ishlasam men buni olmayman, bu yosh deb turib, u chetlatilmaydi deyapti. Mashvaraga chaqirib oladi yosh bo'lsa ham deyapti. Umar roziyallohu anhu aytganlardaqa yoshlarga ham aytgan ekan, sizlarni deyapti, yoshligingizlar sizlarni biror bir fikrda islomni foydasiga fikr berishlikdan to'sib qo'ymasin. Yosh mana uyatmanglar, beringlar, bu islom qaziyasi bu. Shaxsiy masala emas, bu islomda qaziyasida beringlar, uyatmasan beringlar degan yoshlarga. Va kattalarga ham aytganiki, to'sqinlik qilmanglar yoshlarga degan ekan. Agar ular fikrlari raso bo'lsa, fikrlari yaxshi fikrlar berayotgan bo'lsa, olinglar ularning fikrini. Bu yoshingiz sizlarga xalaqit qo'ymasin, to'sib qo'ymasin dar ekan. Chunki Alloh taolo deyapti, o'zi deyapti, hikmatni xohlagan odamlarga beradi deyapti. Hatto yosh odamga ham berishi mumkin deyapti. Va yana tanbehlardanki birinchi bo'lib boshqalar ana shu amir odam shoroga chaqirgan bo'lsa, birinchi ana shu qo'l ostidagilarni yoki shoroga chaqirgan odamlarni fikrlarini eshitish kerak bo'ladi. Birinchi o'zi fikrini aytish kerak emas amir odam yoki bir mas'ul odam. Avval ularni hammasini fikrini eshitadi, keyin oxirida o'zinikini aytadi. Nimaga desa, birinchi amir aytsin nima bo'ladi desa, chunki ba'zi odamlarda tabiatida deyapti, amirni qo'llashlik bo'ladi deyapti. Mashvarada maqsad nima edi? Hamma mustaqil fikrni aytish kerak. O'zining ichida degani. Bir amir o'zining fikrini aytib olsa, ba'zilar uni qo'llab olishi mumkin ekanda, buni deyat maslahat emas, qo'llash deyiladi deyapti. Amirni qo'llash o'q qoladi deyapti. O'shuning uchun avval hammadan fikrini eshitib chiqadi-ku, oxirida amir men mana shu fikrdanman, shu fikrni qo'lladim men deb aytadi deyapti. Bu yana keyin navbatdagi tanbeh, bu shoroda qatnashadigan odamlarda ikkita sifat bo'lishi kerak deyapti. Amir odam mashvaraga chaqiradigan odamlarda birinchisi ilm va hikmat bo'lishi kerak deyapti. Ikkinchisi amonatdor bo'lishi kerak deyapti. Imom Shofiy aytadiki, hokim odam johil bilan deyapti, maslahat qilishda ma'no yo'q deyapti. Johil odam bilan nimani maslahat qiladi deyapti. Va endi deyapti, shu bilan birgalikda omonatdor bo'lgan imom bilan maslahat qilishda ham deyapti, foyda yo'q deyapti, ma'no yo'q deyapti. Chunki diniga xiyonatchi, xiyonat qiladi. Omonatga xiyonat qilayotgan odam uni ham xiyonat qilishi mumkin maslahatda deyapti. Shuning uchun deyapti, nima qilishi kerak bo'ladi deyapti? Ham ilmli, ham taqvodor omonatdor bo'lgan ilmli bilan maslahat qilish kerak bo'ladi deyapti. Va yana bu yerda ilm degan albatta bu diniy ilmlar emas. Masalan, bir odamlar bo'lib qariyalar bo'ladiki, hayotiy tajribalari bo'ladi. Hayotiy tajribalari bo'ladi. O'shunaqa odamlardan ham masalan foydalansa bo'ladi.
hikmatli odamlar bo'ladi. Garchi masalan arabiy kitoblarda o'qib ko'rib bera olmas, lekin hayotda o'zi hakim bo'lib ketgan. Hayotda ko'p issiq sovuqlarni ko'rib, oq qoralarni ko'rib hakim bo'lgan insonlar bo'ladi. Mana shu insonlardan foydasi bo'ladi. Va yana mana shu amir odam ham deyapti, kitob sunnat oldi to'xtovchi bo'lish kerak deyapti. Ash maslahat so'rayotganlar agar Qur'on sunnatdan ochiq dalillar keltiradigan bo'lsa deyapti, amir odam o'shini oldi to'xtash kerak deyapti. Agar fikr unga xilof kelib qolsa fikrdan qaytishlik kerak bo'ladi, kibr qilmaslik kerak bo'ladi. Umar roziyallohu anhu xuddi Imom Buxoriy ta'riflab shunday aytadiki, Umar roziyallohu anhu xuddi mashvara egalari yonidagilar qorilar bo'lardi deyapti. Qorilar, ilmlilar bo'lardi deyapti. Yoshlar bo'lardi, qariyalar bor edi deydi. Bu kishi deyapti, Allohning kitobini oldida to'xtovchi edi deyapti. Qur'ondan gapirsa u kishi to'xtardilar deydi. Umar roziyallohu anhu. Xo'p, demak, hamma ishlarimizni demak, maslahat bilan ish qiladigan bo'lsak, demak, yaxshi bo'ladi. Mashvara bilan qiladigan bo'lsak. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin.